Biz prank zo'rni qilamiz. Ketdik. Doston, Doston, man. Dadam telefon qilyapti. Alo. Assalomu alaykum, dada. Labay, dada. Qo'ydim. Qo'ydim. Ha. U mana oldinda turibdi, dada. Beraymi? Doston. Man seni so'rayapti, dadam. Endi bu tapchika-ku, hazillashdim. Bilmayman, dada. Sizni mensimayaptimi? Bo'ston telefon gaplashman deyapti, dada. Beri bu yoqqa. Alo. Labbay, dada. Ey. Obuna bo'lamiz.